Last year it's a test. And no, you can't see my tattoo through my bulletproof vest. So you roll, baby, hold up. And while you trusting the nigga, if I touch the back, you probably go nuts. You see, you hoes got it all wrong. Shouldn't listen to them niggas that be banging on them slow songs. That's where you go wrong. I ain't never been a chick fake bitch, keep your clothes on. With your mouth closed and your legs shut. If I was broke, you probably wouldn't have said much. But I'm paid, so you all in the nigga face. А. Кім қосты сізді, құрсын? Moving, fuck, get a bigger place, please. I ain't going out like these trick ass niggas that be fucking on G's. Mama ain't raised no punk, punk. Mama ain't raised no punk, punk. Mama O'rtoq, yuribsanmi ko'chada? Diana keldi, Diana. E, og'ziga sizga Dianangni ham, seni ham. Beshinchi to'plashim kerak jalab. Pastda. Pastda kutyapti. 5x to'plashim kerak. Berammi, yo'qmi 5x seni? Bilmadim, beradimi, yo'qmi. Harakat qilib ko'ring, xo'p, mayli. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Meni qattiqlarim, assalomu alaykum. Bizni oldinda o'ta katta jang kutyapti. Xudo xohlasa bugun qon to'kiladi, qon to'kamiz. Bizni qonimiz to'kilmasin, Xudo xohlasa. Ajalatovimiz koinotning 8-mo'jizasi bo'ladi bugun. Dunyoning 8-mo'jizasi. 5x to'plashimiz kerak, o'g'illar, o'zimiznikilar. Assalomu alaykum hammaga. 5x to'plashimiz kerak. Kimda nima sovg'a bo'lsa, 100 talikmi, 10 talikmi, 20 talikmi, urib turinglar, shakillatib. Hamma bir 10 kishi, 10 kishi, 20 kishi, 20 kishi urib turinglar. O'zimiznikilar. 5x kerak, 5x yig'ishimiz kerak, o'g'illar. 5x siz jangga kirib bo'lmaydi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bugun qattiq jang. Xohlasin 3 ga 1 kelsin, xohlasin 4 ga 1 kelsin, xohlasin 1 ga 1 kelsin, xohlasin 2 ga 1 kelsin. Olishamiz, tamom. Raised no punk, punk. Mama ain't raised Hamma bittadan поделиться, bittadan repost, bittadan поделиться, bittadan repost. Ketdik. raised no punk, punk. Mama ain't raised no Qaysi yana keldi? Qotib qoldi bu somsa. Ey, qotima jalab, ey, qotima bilat, ey. Meni o'yinim bor, meni jangim bor, qotima bilat. Ha. Qaysi yana keldi? Ana Diana, ertalab o'ynab o'tiruvdingiz-ku, qani endi bular? Ha, somsami? Diana, qani sizlar? Man chiqdim ko'chaga. Somsami, yirtiqmi? Nima? Qani, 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 ko'rsatchi, qani. Diana, qani sizlar? Ikkita somsa bir bo'la ekansizlar. Ta bugun kechga nima bo'ladi ekan? Shakar guptonlikmi? Ay, o'chiring ovozingizni, ko'p gapirmang, tavba qil. Kechqurun shakar guptonlik, ertalab iftorlik. Xudo xohlasa. Nima ko'zlaring katta-katta bo'lib ketgan? Kecha ko'tingga siktiruvmiding? O'chiring ovozingizni, tavba qildim. Shunaqa bo'xni Yo'q. yemaganman, yemayman. Betingga gapiraman. Orqangdan gap, betingga gapiraman, orqangdan gapirmayman. Jalab, ey, ko'tiga siktirsa odam ko'zi kengayadi. Seni ko'zing karisi deb karislarnikiga o'xshab kengayib ketdi ko'zlaring bilan. Nima bunday bo'lib qoldi ko'zing? Hali ham shunaqa. Ya ko'zingni qara, kattalashib ketibdi onasini emsin. Ya ko'zing kattalashib ketibdi. Naborot kichkinalashib ketyapti-yu. Qani bular, Diana? Kelmaydi, kelmaydi, kelmaydi. O, salam alaykum, bratan, salam alaykum. Og'alar, 2x, 2x, 100 ta, 100 ta, 100 ta, 100 ta, 100 ta, 100 ta sovg'ali. Bizga 5x kerak, tamom. Black Star og'am, assalomu alaykum, tog'ajonim, yaxshimisiz? Tani joningiz sog'mi? Charchamasdan yuribsizmi? Bugun ajal o'yini og'alar, 40 minut qoldi. Ajal o'yini, revansh. Butun dunyo kutmagan battle bo'ladi, Xudo xohlasa. Tindirmasdan hammaga поделиться qilinglar. Hammaga поделиться qilinglar. Qo'shinni yig'ish kerak. Armiyani hozirlang. Jangchilar olg'a. Bugun qiyomat qoyun kuni onasini emsin. Bugun onasini emsin, olamiz qasosni. Bugun qasosni olamiz onasini emsin. Hamma поделиться, hamma делиться, ребята. Let's go. Maksimalni bittadan делиться, bittadan repost. 40 minutdan keyin boshlaymiz. 5x to'plab turishimiz kerak uning uchun. Qani keldimi? E, qotinma, e, internetingni to'g'irla, qaysi davlatdasan? Sen bunday qotin. Man O'zbekistondaman-ku. Ko'zingga nima bo'lgan sen ko'zingga? Toshkentdaman-ku man. Ko'zingdachi nima bunday Rahmat aka, bo'lgan? Ko'zingdachi. Shu narsa. Kasal bo'lganman. Man Spid bo'ldingmi? Spidmisan? tom yo'q. Jinnimisiz? Tomingiz ketganmi? Nima deyotganingizni bilasizmi? Ey, g'alatimisiz? Yaponiyaga uchaman. Yaponiyaga vizam chiqmasa kerak. Shunaqa kasallik bo'lsa. A men qayerdan? 6-noyabrda Yaponiyaga ketaman. A nima bo'ldi ko'zingga? Ko'zingga nima bo'ldi? 6-noyabrda hech narsa bo'lgani yo'q. E, sen hech bir zalpalga ham, trenajyorga ham chiqib turasanmi, yo'qmi? Faqat ko'ting tep-tekis holatda ko'ramiz seni. Bir ko't po'tga ham ishla ozroqgina. Bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, endi qilamiz shuni. Bo'ladi. Soching kesdingmi? Soching kesdingmi? Yo'q, sochimni keskanim yo'q. Qani keldimi ana soch? Barmoq urg'uchi keldimi? Boradi deydi. Barmoqlar hukmdori keldimi? Barmoq qaychi uslubi keldimi? Sinab, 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 sinab. Hozir telefon Sinab. Assalomu alaykum, Turkmaniston. Assalomu alaykum, rahmat. Bayladi ikkita 5x. Onalarini emsin, tuman ham berdi. Rustamxon akam, Turkmaniston tog'am, joninglar sog' bo'lsin. Ey, boringlarga shukur bor ekansizlar. Bizga ham 5x ber ekan. Onasini emsin, biz ham bir 5x lar bilan kirar ekanmiz-ku batterlarga. Нихуя себе. Bugun hamma tog'alarni kutaman, xudo xohlasa. Hamma tog'alarga поделиться qilinglar. Iltimos qilib yurib biz ham olib kelmasanglar bo'lmaydi. Bugun birlashmasak buzib tashlashadi bizni. Mana ikkinchi marta уже ko'chaga chiqishim. Bos. Umringda chiqmaganmisan ko'chaga? Qanisizlar?